$29 ming baholayotgan papugay. Mana shu 4 ta papugayning egalari $29 ming deyaptilar. Kim $29 ming ga 4 ta papugay sotib olardi? Xo'p, qiziq. $29 ming ga shu 4 ta papugay sotib olsangiz, Marg'ilon shahar Tirizi bozorida, Tirizi bozordan o'tganda o'ng qo'lda eski domlar. 5 qavatli domda 3-qavatida 3 xona skvaznoy, o'rta podez, kvartiramiz sotuvga qo'yildi. 3 xona 4 xona qilingan ekan, oshxonani olib chiqib berilgan ekan balkonga. Balkon 6 metrli. Remontlari yashab turishgan holatda, sredniy remont, oddiy remont. Madimutsa, aboy yo'q. Bu sanuzelari. Sanuzellari ham juda chiroyli, yaxshi, pokiza. Taraf hojatxona. Aristonlari bor. O'zlari shunday yashab turgan xonadonlari. Remont sredniy. Olib turib, xohlasalar shunday yasalang bo'ladi, xohlasalar shuni aboymi, attachentumi, ko'nlay tusagan remontini qilib bemalol yashashlari mumkin. Bu tomonimiz spanli sifatida foydalanishgan spannimiz. Kattalar uchun mo'ljallangan spanli. Remontlar yaxshi, yashaydigan holatda. Tarafimiz mehmonxona ekan. Bu xonamiz aboy bo'lgan ekan, aboylari ozgina urganroq ekan, zal ishlangan joylari bor. Lekin remontini qilib bemalol yashaysiz bo'laveradi. Holati yaxshi. Shunaqa 3 xonali 3-etajdan skvaznoy kvartiroqda yurgan tanishlaring bo'lsa video jo'natib qo'yasizlar. Xo'p, narxini $29.900 baholashyapti. Tushib berishadigan joyi bor. Bu kvartiramiz $29.000 ga sotilgan ekan, pul qilib berishalmagan ekan. Hozir yana sotuvga qo'yapti egalari. $29.900 dan ozgina tushib beriladi. Bemalol telefon qilib baraka qilishlaring mumkin.